variantga keladigan bo'lsak, boshiga 10 ming dollar berib, qolganini 5-6 oyga cho'zsak bo'ladimi? Bo'ladi. Nomerda aytib o'tdik, sepilgan krasnika. Qolgan joyda hamma joy yaxshi. Xudo xolasa 30 mingga beradi. Bildingiz? 65 ming. 18 motor, 16 klap, akkumulyatori yangi 4600. Aytilishi 42 mingdan so'radik. Bo'lmaydimi? Qancha chama? 4 turlar gapasi bo'ladi. Yo'q, 4 dan baland. Так, yili 2009 gibrid kraska, tomna pas kraska bo'lgan. Euro variantda abogrev sidinasi bo'ladi. Komfort pulga tashab qo'ygan, chuqurlar qilib qo'yilgan, benzinda. Ha, deganda. Xo'p, yili 2020. 2020 yurgani 15 o'zim biragan. 15. Kraska ham yo'q topdi o'zi. 11000 Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimiz obunachilari, sizlarni ko'rib turganimdan nihoyat xursandman. Kanalimga xush kelibsizlar. Ekranlaringizda Xurshid Mamarajov va o'z video va bugungi video roliklarimiz Jizzax mashina bozoridan bo'ladi va Jizzax mashina bozoridagi barcha mashinalar narx-navosi bo'yicha chiqarish harakat qilaman. Albatta, sizlardan bitta iltimos, kanalimiz qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Bizdan like'larni ayamasdan bosib qo'ysangiz va kanalimiz pastida obuna tugmachasi bor. Obuna tugmachasini bosib qo'yib, videomizni bemalol ko'rishingiz mumkin. Chiroyli mashinalar narx-navosini ko'rishga chiqarish harakat qilaman. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Mana Captiva avtomashinasi, qora rangda, Jizzax. Kraskasiga keladigan bo'lsak, kraskasi nima deb qo'yaylik? Kraskasi toza deb qo'yamiz, ha? Yil 2012. Motori oshiramiz motorini. 2012. 515. Так, 6 silindrli 3.2 motormi? 3.2 motor, konditsionerlar, akkumulyatorlar yap yangi, gidravlika rul, ushbu mashinada barchasi mavjud. Bu qaysi paysa deb qo'yaylik buni? Captiva 2. Balonlarning holati yaxshi holatda, o'zining diskasi alyuminiyvi. Ichki salonning ko'rinishi, elektronika ko'targichlar. Mana mashinaning ichki salonning ko'rinishi. Koja bilan qoplangan sidenkalari, avtomat korobka barlari bor. Yurgani qancha deb qo'yaylik buni? 76 ming. Luklarini ko'rib turibsiz, salonning ko'rinishi. Mana ko'rib turibsiz, aytilishi qancha? 16 ming. Bozor nima dedi? Bugun bozor qizg'in bo'ldi, so'radimi? Albatta, har xil qilib. Nechmi so'radi oxiri? 14.5. Aytilishi 16 ming. Xudo xolasa 15 lar, 14 9 larga to'g'ri gaplasa bo'ladimi? Chama qancha bo'lyapti? Bu benzindami hali? Chama 15 mi? 15.5. Jizzax shahar mashinasi. Kraskasi yo'q deb aytib o'tildi. Xullas, yil 2012 yurgani 66 ming, kraskasi ham yo'q, top toza. 76 ming. Ikkinchi pozitsiyasi. Oxirgi narxi 15.5 qilib beradi ekan. Variantga keladigan bo'lsak, boshiga 10 ming dollar berib, qolganini 5-6 oyga cho'zsak bo'ladimi? Bo'ladi. Nomerda aytib o'ting. 91lik 500. 90. 10.40. 10.40. Jizzax shahar mashinasimi? Sog' bo'ling. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Kraskasi qayerda? Yubkaga kraska qilingan, sepilganmi? Yengil. Yengil, suyagi? Butun, любой ставка тексируется. Любой ставка тексируется, а? Айтылышы қанша болады? Айтылышы ham, сатылышы ham болады. 30-дан пасы сорып келмейді ма? 25 лаға нақ санайдыған болса? 29-ге бермады. 29-ге бермадыңыз. Мана моторчалары көріп тұрсыз. Газлары бар. MX. Балон 50 келді. Балон almashtirish kerak vaqt kelib qopdi. Mejikar bormi?
Mana mashinaning ko'rinishi. Elektronika ko'targichlar yurgani 253.660. Halolmi? Halol. 253.000. 253.000. Mana mashinaning ko'rinishi. Avto sistemalari. Uzoq kadrdan. 29 milyonga bermadingiz. Pioneer avto sistemalari 60 talikmi 65 talik? 65 talik metani bor. Qayer mashinasi? Do'stlik tumanniki. Do'stda mashin ko'p ekan-a? Xo'p, yili 2900 yurgani 253.000 yurgan. Podyubka sepilgan klassik. Qolgan joylar hamma joy yaxshi. Xudo xolasa 30 milyonga berasiz. Nomerni ayting. 4-lik 165 29 sağ bo'ling. 2010 yılda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi 3-chi pozitsiyasi, oq rangda. Xo'p, buni kraskasi deganda qaysi tomonda kraska? Krilosida bor. Krilosida kraskasi bor. Aka, yo'q, tirishdanmi? Tirishdan yo o'zlaridan. Tirichilik bo'lsa kerak-a? Asfaltda deyib-ku. Asfaltda deyib qon. Gapni ham bopladingiz. 65 million so'm. 1.8 motor, 16 klap, akkumulyatori yangiga o'xshab turibdi. Gidravlikali rul. Gazlari bor, konditsioner bor. Bor. Kraskasi? Bor, krilo. Ikkita krilo. Ikkita kriloda kraskasi bor. O'zining diskasi, diskasi, balonlari yaxshi holatda, bez, mijikari yo'q. Shunga qilib qo'yilgan luklari. Elektro oyna ko'targich, pulga tashab qo'yilgan. Salonning ko'rinishi barlar bor, avtomat korobka, qadavoy, motor qilinganmi? Yurgani 200 340 ga yaqinlashgan. Ko'rtirsiz? Orqasini ochib olamizmi? Orqa salonni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ha, salonning ko'rinishi. Qayer mashinasi? Mashina qayerdiki? Hayrotga. Jizzax shahardiki 100 tonlik metan. Aytirish qancha deyapsiz? 63 million. 65 million. Tak ko'rinishlari. 58 da naqd sanasi degan bo'lsa, to'g'ri keladimi? 58 da to'g'ri kelmaydimi? Bozor nech pul so'radi? 58 million so'radi bozor. 58 million so'radi bozor. Ha, berilmadi. Kelishtiramiz. Ustiga bir 100 150 qo'shsa, ko'kidan. Rozi bo'lasizmi? 60 million so'm bersa, o'ylab ko'ramiz. Oxir 60 millionga o'ylab ko'rasiz. Nomerni aytib telefon nomeri 8 nechilik 90li 500 90lik 68 500 qaytarib yuboring aka 538 538 68 68 62 62 taglarni ko'rsatib o'tkazib yuboring mana shu bo'ladi mana taglari mana tag qismlari mayli aka sog' bo'ling rahmat 2020 yılda ishlab chiqargan Nexus 3 avtomashinasi. Oldini ochamizmi? İkinci pozitsiyasi oq rangda. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza deb aytib o'tilyapti. Bir yarim litr obyomli motor, 16 klapan, gazlari bor. Yangi akkumulyator. Xullas 2020 mashinasi, kraskasi top toza. Qayer mashinasi? Qayer? Sayxon. Balonlar holat yaxshi holatda, yumshoq balon. Shunga qilinmagan. Elektronik ko'targichlar. Yurgani? 4600. 4600 dehqonlardanmi, tirchikdanmi? Dehqon. Barlari yo'q, mana salonning ko'rinishi. Mamnaqa nimalar o'rnatib qo'yilgan. Orqani ochib qo'yamiz, pulga tashab qo'yilgan mashinaga. Mana mashinaning ko'rinishi. Variant gaplasak bo'ladimi?
Naqdga. 0.65. 90 talik metan. Zapaskasi yaxshi holatda. Taq qismlari. Pop 2020. İkinci paysası. Kraska samoyoq top toza yurgani 4600. Aytilishi 92 million. Bozor nechmi so'radi? 90. 90 so'radi. Xudo sana bir 1 million qo'ysa, bitsa kerak-a? Qaraysiz. Nomerni aytib o'ting. 99 lik 114 34 95. Sağ bo'ling. Mokri asfalt rangdagi Gentra avtomashinasi 2020. Birinchi pozitsiyasi. 2020. Mana ko'rib turibmiz. Hali yangi benzinda. Shu mashina benzinda. Akkumulyatorlarning holati ideal holat 2020 mashinasi. Kraskasi kraska tekkan tegmagan? Yo'q, radnoy kraska. Radnoy. Balon radnoy. Radnoy balon. Yaxshi holatda. Birinchisi Eurosida. Radarlari bor. Radardan qo'shib beraverasmi? Shunda. Radar qo'shib berasa? Shunga qilinmagan elektronik ko'targichlari yurgani qancha? Yurgani qancha? 15. Так, assalomu alaykum. Barlar bor, mexanika, pasat turma o'zim. Abagrev sidena, Euro varianti abagrev sidenasi bo'ladi. Komfort pulga tashab qo'ygan, chiqullar qilib qo'yilgan. Benzinda. Orqasi ochiq, ha? Qayer mashinasi? Do'sti tuman, ha? O'zim ko'rgandek bo'libmiz do'sti. Buni mashina ko'rinishi. Do'stlikda yurgan do'st. Aytilish qancha bo'lyapti mashinani? Aytilish aka 12 deyapmiz. Ko'raveradi. 12 ga 11200 laga bitadimi? Ne shunday. 11200 laga bitadi, xudo xolasa. Boshim 6000 dollar berib qolganini kelishsak bo'ladimi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdgami? Boshim chiqarish kerak. Ha, mana ko'rinishi. Kraskasiga mo yo'g'i javob. Javob. Agar naqdga bo'laymasa 11200 laga gaplashsa bo'ladi. Gaplashamiz. Aytirish qancha deysiz o'zi? Aytish 12 aka. 12. Ha deganda. Xo'p, yil 2020. 2020 yurgani? Yurgani 15 o'zim turaverik. 15. Kraskasi ham yo'q topdi o'zi. 11300 ga berasiz xo'p, oxirgisi. Shunday. Nomerni aytib o'ting. 93 lik 308 80 39 do'sti tumani mashinasi. Mana so'raganlarga Gentra avtomashinasi. Sog' bo'ling. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Gibrid motori. Son. Gibrid kanjayev, avrozlar, sizlar asteroid. Так, kraskasi qaysi tomon deb qo'yildi buni? Krilo kapotda bor. Krilo kapotda kraskasi bor. Mana motorning ko'rinishi. Kondisioner. Gidravlikali rul. Gazlar bor. Narxini gaplashib. Nech bilyapsiz? 47 million deb. 47? Sal ko'rishlaylik, 40 lar atrofida gaplashsa bo'ladimi? Balonning holati yaxshi holatda, mishlari yo'q. Shunga qo'yilgan super salon, yurgani qancha ekan? Yurgan. 2 kuruk. 2 kuruk. Lasetti sizini. Lasetti sizinkalar o'rnatib qo'yilgan, barlari. Nexia 2 ning audio sistemasi. Mana mashinaning ko'rinishi. Orqa ochiqmi? Mana salonning ko'rinishi, Pioneer audio sistema. Chama qancha bo'lyapti aka? Bozorda sotib turgan bo'lam. 42 million so'radik. Bo'lmaydimi? Qancha chama? Ozroq bor, 90 talikmi? 90 talik. 90 talik metan. Mana orqa ko'rinishlari. Ko'p yili 2005 yurgani 2 kuruk. 2 kurukdan oshgan, ha? Ha, 7 oshgan, 230. Ha, kraskasi
Kırla kapat, yenge koyuluyor. Kırla kapat, yenge koyuluyor. Burada bu kadar. Bolay nakmin ayting. Kırıç gibi lan. Ahar kırıç. Numarada et oti. 564-19-90 Cizak. Şaharda uzunik. Şahar uzunik. Mahallası. Variant haber orası mı? Tabi namız. Başka? 70 koyuz ha? Vali sağ bolin. Evet. 2014 yılında işlep çıkarken Meksik kafta maşinası. Diyan gibrit. Kraskası? Yok, toza. Kraskası toza? Mana motorning ko'rinishi, gazlari bor. Akkumulyatorlari o'rta holatda, bez konditsioner. Balonning holati yaxshi holatda, mezikari bor. Shunqa qilinmagan. Prostor salon. Mana salonning ko'rinishi, barlari bor, mexanika. O'zining avto sistemasi. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani qancha? 3 kun. Bu ham 3 kun. Poliklari. Orqa ochiq. Qayer mashinasi bu? Bu ham 4 kun. Aytirish qancha? 5.5. Aytirishi 5.5. Bu ham 4-4lar gapdasa bo'ladi. Yo'q, 4. 4 dan baland. Yani 4400 lira yapıyorsa bu olaydı. Bu da olası. Ya bu mıydı mı? Bu ne işlerlik? 80 talik bu ya. 80 talik mi? 90 talik bu mıydı mı? 80 talik. Ya adlaki gaz balon 80 talik mi? 3 talik. 3 talik. O kalan kursatı utek. Ona kurmuşu. Kras kas tozu da bak Cizak ya. Gele 2000. O 2014 yurgani. 3 kuruk. Kraskası. Toza. Bola degan narxi. Kelishamiz, ha. Kelishamiz, ha. 4300 atroflarga gapirsa bo'ladi. 44 million bo'lmaydimi? 45 million atrof. Chama. 50 dan balantiga. 50 dan baland. Chama. Nomerda 53 larga. 53 larga. Nomerda. Bu nomer. Bunlardaki nomerde aytıyorum. 94'lük 193 73 90 32 32 73 90 32 Doshi tumani mashinasi. Sağ olun. 2009 yılda işlep çıkarken Nexik kafta mashinasi. Bu Türkmiz. Kraskası kaç tomon dediniz? İkide yon başta. İkide yon baş kraska bo'lingan. Polna. Gibrid. Mana ko'rdingiz gazlari bor. Akkumulyatorlari. Bez konditsioner. Balonning holati o'rta holatda. Mejikari yo'q. Mashina shunga qilinmagan. Prostoy salon, obshikalar qilib qo'yilgan. Sidenkalar ko'rinishi, barlari, mexanika, audio sistemasi o'ziniki. Yurgani qancha? Yurgani 3000. Mana mana shu ko'rinishda. Qayer mashinasi? 2000. Qayer mashinasi? Do'stlik mashinasi. Do'stlik tumanniki. Orqani ochib qo'yamizmi? Prostoy salon. Aytirish qancha bo'lyapti? 45. 45. Qancha 42 qurishlarga gaplashsak bo'ladimi? Bo'ladi, gaplashamiz. 80 talik gaz balloni. Metan. Orqa ko'rinishi. Boshiga bir 3-4 ming bersa? Variant bo'lmaydi. Ha. Так, yili 2009 gibrid. Kraskası tomdan past kraska bo'lgan. Yurgani 3 kuruk. 3 kuruk yurgan. Aytirish qancha bo'lyapti? 47. Do'rsa 43 larga 42 larga bitsa bo'ladi, bo'lsa. Gaplashsa bo'ladimi? Do'st tuman mashinasi. Nomerda aytib o'tdi. 93-lik. 93-lik? 293. 293. 53-52. 53-52. Sog' bo'ling.